Xalqdan bitta murojaatimiz bor edi bizda. Shu to'yni soat 4 ga qo'yishi ancha noqulaylik tug'diradi bizga. İşten ham ruxsat olib kela olmaymiz çünkü biz davlat ishida ishlaymiz. Qolaversa kunduzgi sayadan ham kelinki kech qolib boradi uyga. Soat 4 da to'yxonaga ulgura olmaydi. Shuning uchun oqsoqollarimiz, damqumlarimiz, mana hoji bo'larimiz bor, shu maslahatlashib 5 ga qo'ysa to'yni 5 ga qo'ysa. Bu normal vaqt. Kelinki ham ulgurib keladi. Biz ham ishdan ruxsat so'rab kelamiz. Oldindan uzr so'raymiz.